temir yo'llar tarixidagi eng katta ixtirolardan biri bu Jenny avtosepkasidir. Ushbu g'oya 19-asrda paydo bo'lib, poyezdlarni bir-biriga ulash uslubini butunlay o'zgartirdi. Avvalgi davrlarda vagonlarni oddiy zanjirlar, ilgaklar, hattoki ishchilarning qo'li bilan ulashgan. Buning uchun ishchilarga ikki vagon orasiga kirishga to'g'ri keladi. Bu esa juda xavfli holat bo'lib, ko'plab baxtsiz hodisalar aynan shu vaqtda yuz bergan. Eng achinarlisi shundaki, ayrim mamlakatlarda hali hanuz shunday eskirgan hollarda qo'lda ulash tizimlari ishlatilmoqda. Bu esa ishchilarning hayotiga katta xavf tug'diradi. Avtosepkaning ixtiro qilinishi minglab odamlarning hayotini saqlab qoldi. Bu nafaqat xavfsizlikda, balki temir yo'l sanoatining rivojlanishida ham ulkan qadam bo'ldi. MDH davlatlarida keng foydalaniladigan SA3 tipidagi avtosepka vagonlarni avtomatik tarzda bir-biriga biriktiradi. Ulanish paytida sepkalar to'qnashib, konus shaklidagi qismlar bir-biriga birikadi va qulf mexanizmi yordamida mustahkamlanadi. Ulanish bilan birga pnevmatik tormoz tizimi ham ulanadi. Havo quvurlari orqali tormoz signali barcha vagonlarga bir vaqtda yetkaziladi. SA3 avtosepka xavfsiz, ishonchli va og'ir yuklarda bardoshli tizim hisoblanadi. Zamonaviy temir yo'l harakatining ajralmas qismi.